Assalomu alaykum, hurmatli yo'lovchilar. Men jismoniy tarbiya va sport nazariyasi uslubiyoti kafedra dotsenti, pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori dotsent Ne'matov Boburbek Ilhomjonovich. Sizlarga sport mashg'ulotlari nazariyasi uslubiyoti moduli bo'yicha nazariy mashg'ulotlar olib boraman. Va bugungi mavzuyimiz sport mashg'ulotlari nazariyasi uslubiyotining xususiyatlari. Ya'ni bugungi darsimizda sport mashg'ulotlari xususiyatlari nimadan iborat, nazariya nima, uslubiyat nima, oldiga qo'yilgan maxsus atamalar to'g'risida gaplashamiz. Ya'ni siz bilan birga fanga kirishib qolamiz degan gap bilan. Sport mashg'ulot xususiyatlari nimadan iborat? Ya'ni har bitta mashg'ulot har bir rejalashtirilgan bo'lishi lozim. Rejalashtirilgan bajarilgan ishni vaqt bo'yicha taqsimlanishi kerak. Har bitta mashg'ulot maqsad vazifalarga ega bo'lishi, mashg'ulot trener va o'quvchi o'rtasida tashkil etilishi, pedagog jarayonga mosligi e'tibor berish kerak. Bu xususiyatlardan bittasi. Ya'ni rejalashtirilgan bo'lish degani nima tushundik? Har bitta mashg'ulot yillik reja asosida, yillik va o'quv yilining boshida yillik reja tuziladi, to'g'rimi? Yillik reja asosida, ya'ni oylik reja tuziladi. Oylik reja asosida haftalik reja, haftalik reja asosida kasbiy tuziladi. Ya'ni har bitta mashg'ulot kasbiy asosda o'tkaziladi. Ya'ni buni hammasi yili boshida taqsimlanadi. Yana kasbiy esa har bitta mashg'ulotdan oldin taqsimlanishi kerak. Bajarilgan ishni vaqti bo'yicha degani nima tushunamiz? Bajarilgan ishni vaqti bo'yicha deganda har bitta mashg'ulot o'zini xususiyatidan kelib chiqqan holat deymizmi? Ma'lum bir vaqtdan chegaralanishi kerak ekan. Yosh toifasiga qarab deymizmi? Boshlanish tayyorlov guruhlari. Misol oladigan bo'lsak, boshlanish tayyorlov guruhlari. Mashg'ulot davomiyligi 90 minut. O'quv mashg'ulot guruhlari 135 minut deganda, ya'ni bu o'z-o'zidan kelib qolmagan bu vaqt me'yorlari. Ya'ni shu shug'ullanuvchi jismoniy tarbiya inobatga olgan holati, yosh xususiyati inobatga olgan holatda shu tarzda qo'yilgan. Yani shunga qarab tayyorlov qismi qanchadir vaqt, asosiy qismi qanchadir vaqt, yakuniy qismi qanchadir vaqt chegaralanadi. Ya'ni ma'lum bir vaqtdan chegaralanishi kerak ekan degani bu. Har bitta mashg'ulot maqsad va vazifalarga ega bo'lishi. Ya'ni bilasizki, har bitta mashg'ulotni oldida vazifasi bo'ladi. Shu vazifadan kelib chiqqan holatda maqsad qo'yiladi, to'g'ri? Yani maqsad deb nimaga aytiladi? Maqsad deb tugallangan faoliyatni bir tur hisoblanadida. Shuning uchun har bitta mashg'ulot oldida maqsad vazifasi bo'lishi kerak ekan deyilyapti. Mashg'ulot trener va shug'ullanuvchi o'rtasida tashkil etilishi lozim ekan. Endi buni hammasi pedagog jarayonga mos bo'lishi kerak ekan. Nima uchun pedagog jarayon? Chunki siz bilan biz pedagogimiz. Yani pedagog so'zi ma'nosi ham bola yetaklayman degan ma'noni bildiryapti. Biz bolani organizmida ishlagan, bola bilan ishlaganimiz uchun pedagog jarayon bilan mos bo'lish kerak ekan, lozim ekan. Shundan kelib chiqqan holatda mashg'ulot deb bu ikki tomonlama to'g'ri tashkil etilgan, ma'lum bir vaqt bilan chegaralangan, muayyan maqsad va vazifalarga ega bo'lgan pedagog jarayon hisoblanar ekan. Shu bilan birga mashg'ulotni tashkil etishdan oldin biz sport maktabi vazifalari nimadan iborat bo'lishini bilsakkina mashg'ulot to'g'ri tashkil eta olarkanmiz. Sport maktabi vazifasi nimalardan iborat? Sport maktabi vazifasi birinchi vazifalardan bittasi bu o'quvchilar bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish, sog'lom turmush tarzini targ'ib etish, jismoniy sifatlarni tarbiyalash va rivojlantirish, ma'lum bir sport turi texnika taktikasini o'rgatish va keyingi bosqichga zaxira tayyorlab berish vazifalardan iborat. Endi mana o'quvchilar bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish deyilyapti. Bu degani nima degani? Ya'ni turli xil bilasiz, sport maktabi bu majburiy ta'lim emas, ixtiyoriy, xohlasa boradi, xohlasa bormaydi deganda. Ya'ni o'quvchilar bo'sh vaqtini mas'uliy o'tkazish, ya'ni turli xil oqimlar kirib ketmasligi uchun deymizmi, doim kompyuter kam harakat qilmasligi uchun bo'sh vaqt mas'uliy o'tkazish degan joyi kiritilyapti. Endi bilasiz, hamma ham yuqori sport natija erishish uchun kirmaydi. Sportchi bo'lmaganki, o'zi sog'lig'i uchun borishi ham mumkinda. Shuning uchun sog'lomlashtirish, sog'lom turmush tarzini targ'ib etish degan vazifa kiritilyapti. Endi mana jismoniy sifatda tarbiyalash va rivojlantirish deyilyapti. Jismoniy tarbiya deganda jismoniy sifatda rivojlantirish tushuniladi. Shu guruhdan guruhga o'tkazishdami? Test normativlar topshiradi. Ya'ni test normativ topshiryapti. Qachonki bu gap bilan jismoniy tayyorgarlik yaxshi bo'lsagina kutgan texnika chiqadida, siz kutgan usullar chiqadi deganda, ya'ni shuning uchun jismoniy sifatda tarbiyalashimiz kerak ekan. Endi ma'lum bir sport turi texnika taktikasini o'rgatish, bu o'zi ma'lum. Ya'ni tanlangan sport turi bo'yicha texnika taktikasini o'rgatish bo'lyapti. Va shundan keyin oxirgisi keyingi bosqichga zaxira tayyorlab berish deyilyapti. Bu degani nima degani? Mana sport maktabida o'quv mashg'ulot guruhigacha shug'ullanish mumkin.
yok kamat iş basçıları grup şekillense yine çoğullandırır. Çoğullandırıcı mümkün burası. Şu basçı nazar türlü yaptı. Yani kimi basçı yani şu kamat iş basçı okul maskat grubu basçıları diye nazar türlü yaptı. Mana shular hammasi sport maktab vazifaligi taalluqli ekan. Shu bilan birga men sport maktab deganda biz sportchilarni tayyorlashni yagona tizim bo'lib bir guruh mutaxassislarni ijobiy izlanishga tanadigan maskan hisoblanar ekan. Endi biz shu sport degan nima tushunamiz? Mana ko'p ishlarda sport, sport, sport deyapmiz. Sport deganda qisqa ma'noda shaxsiy musobaqa faoliyati deyilsa, keng ma'noda esa shaxsiy musobaqa faoliyati asosida kelib chiqadigan maxsus tayyorgarlikning yutuq va me'yorlari tushuniladi. Sport musobaqalari deganda nima tushunamiz? Sport musobaqalari deganda sport yutuqlarini baholash va taqqoslash, sport sohasidagi raqobatni o'ziga nisbatan boshqarish tushunilar ekan. Mana biz ko'p ishlatamiz, jismoniy tayyorgarlik deymiz, jismoniy sifatlar deymiz, to'g'rimi? Jismoniy mashqlar deymiz. Endi jismoniy so'zi ma'nosi nimadan iborat? Jismoniy degan so'z bizga arab tilidan olingan bo'lib, ya'ni tan, tana, vujud degan ma'noni anglatyapti. Ya'ni ilmiy tilda bu organizm desa xato bo'lmas ekan, to'g'rimi? Chunki biz bolani nimasi bilan ishlayapmiz? Bolani organizm bilan ishlayapmiz, to'g'rimi? Shuning uchun jismoniy degan so'z kirib kelyapti ekan. Endi tarbiya nima ekan? Tarbiya so'zi ham bizga arab tilidan olingan bo'lib, parvarish voyaga yetkazish deyilyapti. Endi man jismoniy tarbiyani bitta qilib aytsa nima bo'ladi? Tan, tana, vujudni tan, tana, vujudni parvarishlab voyaga yetkazish deyilyapti, to'g'rimi? Nima orqali parvarishlab voyaga yetkazarkanmiz? Ya'ni jismoniy mashqlar orqali tan, tana, vujudni parvarishlab voyaga yetkazarkanmiz. Nazariya deganda nima tushunamiz? Nazariya ham qachondir amaliyot bo'lgan. Mana shu amaliyot keyin qog'ozga tushgandan keyin mana hozir aytilgan narsa yozib beryapsiz, to'g'rimi? Shuni borib kompyuterda yozib uslubi qo'llanmaga chiqasiz deylik. Kichkinagina bo'lib. Uslubi tavsiya nomami deganda mana shu o'z nazariga aylanyapti degan. Tushunyapsizmi? Shundan kelib chiqib nazariya degani qisqa ma'noda tizimlashtirilgan qonuniyatlar deyilsa, keng ma'noda esa bu yoki bu sohadagi tajribalarni umumlashtiruvchi tabiat qonuniyatlarini obyektiv ravishda ko'rsatishning asosiy bilimlarini inson ongiga namoyon bo'lishi tushunilar ekan. Mana ko'p ishlatamiz texnika deymiz, texnika taktika deymiz, to'g'rimi? Texnika deb nimaga aytiladi? Texnika deganda biz yunonca so'zdan olingan bo'lib, texni san'at, kasb, mahorat degan ma'noni anglatsa, qisqa ma'noda texnika deganda biror bir usulni, biror bir usulni mahorat bilan bajara olish san'atidir deyilyapti-da. Keng ma'noda esa sportchining g'alabaga erishish uchun qo'llaniladigan qoidalar ruxsat berilgan harakatlar yig'indisi tushunilar ekan. E'tibor bermang, qisqa ma'noda aytganimizda biror bir usulni deyilyapti, to'g'rimi? Qanday usul emas ekan, biror bir deyapti. Yo bitta yo ikkita bo'lishi mumkin deyapti bu yerda, to'g'rimi? Ya'ni mana o'ziz yaxshi bilasiz, sport turidan kelib chiqqan holatda har bitta sportchining o'zini koron usuli bor, qirol usul deymizmi? Shu ma'noda biror bir usulni mahoratni bajarish san'ati deyilyapti. Endi taktika deb nimaga aytiladi? Ya'ni taktika ikkovi aka ukada yuradi, ajratib bo'lmaydi bularni. Endi taktika deganda yunoncha tasso qo'shinni saflash san'ati, safda saflayman degan ma'noni anglatsa, qisqa ma'noda esa raqib tomonidan qo'llanilgan usulga qarshi usul deyilsa, keng ma'noda esa musobaqalarda yuzaga keladigan muayyan vaziyatlarda raqib xususiyatlarini hisobga olgan holda texnik iroda va jismoniy imkoniyatlardan mohirona foydalanish deyilyapti. Raqib tomonidan qo'llanilgan usul qarshi usul deyilyapti. Bu samarali usul deyilmayapti. Isobertiyamiz. Bu samara bermasligi ham kerak endi. Mana kurash misolini keltiradigan bo'lsak, o'zini usuli tushib qoldi deymiz, to'g'rimi? Ya'ni mana shu yerda shu taktika qo'llanadi hisob. Ya'ni taktika o'zi yaxshi bilasiz, murabbiy tomonidan taktika qo'llaniladi. Shu sportchi uchun shu taktika deb o'tasan, boshqa degandek. Xo'p, jismoniy tayyorgarlik ko'p ishlatamiz so'zi ham. Jismoniy qobiliyatlarni rivojlantirish va funksional imkoniyatlarni oshirish, texnik taktik harakatlarni samarali egallashni ta'minlaydigan hamda musobaqa faoliyatida yuqori darajada ishonchlilikka yordam beradigan tayanch harakat apparatini mustahkamlashga qaratilgan pedagogik jarayon hisoblanar ekan. Endi maxsus jismoniy tayyorgarlik degani nima tushunamiz? Texnik uslublarni tezroq egallashda jismoniy sifatlarni rivojlantirishga qaratilgan jarayon hisoblanar ekan. Umumiy jismoniy tayyorgarlik deganda esa shug'ullanuvchilarning garmonik rivojlanishi, ya'ni harakat mushaklarini rivojlantirish, organizm organlarini va sistemalarini mustahkamlash, ularning funksional imkoniyatlarini oshirish, boshqara olish qobiliyatini yaxshilash,
kuch tezkorlik chidamlilik chaqqonlik va egiluvchanlikni oshirish qomat va tana tuzilishini kamchiliklarini tuzatish nazarda tutilar ekan. Endi o'z navbatda sport degan so'z natija deyilgandek natija degan nimani tushunamiz va qanday xususiyatlar bog'liq ekan. Sport natijasi bevosita sportchining tayyorgarligida tibbiy biologik ta'minoti ya'ni bugungi kunda vitaminizatsiya deyilyapti to'g'rimi tibbiy ko'rikdan o'tkazish boshqa deyil shuni ichiga kirar taalluqli bo'lar ekan. Sport bu pedagogik jarayon hisoblanadi. Shuning pedagogik jarayon sport pedagogik jarayon hisoblanyapti. Endi sportchi psixologik tayyorgarlikni ta'minlash ya'ni bugungi kunda mana ruhiy tayyorgarligini katta e'tibor berilyapti sport katta sportlarda. Shu bilan birga organizm adaptatsion qonuniyatlari, organizm rivojlantirish qonuniyatlari, tanlangan sport turi nazorat uslubiyati, sport mashg'ulot nazorat uslubiyati bular hammasi sport natijasiga o'z ta'sirini ko'rsatar ekan. Ko'rish uchun rahmat.